Chiq dedim. Shu oyda ham ijara haqqini ber, ham oldingi qarzingni to'la demaganmidim senga? Bir necha kunda hal qilaman dedim-ku sizga. Bekorga meni ahmoq qilma. Beradigan bo'lsang shu kungacha berarding. 2 kun oldin seni ogohlantirgan edim. Salom. Muammo nimada, og'a? Kimsan? Qo'shningizman. Tanishganimdan xursandman. Yo'lingdan qolma. Jo'na, ket. Bu qilgan ishing to'g'ri emas. Senga nima yigitcha? Bor, yo'lingdan qolma. Og'a, ertalabdan birovni dilini og'rityapsiz. Bu yaxshi emas. Sen kim bo'libsan o'zi? Uyimni shu megajinga ijaraga berib boshim balodan chiqmadi. Hech qayerda ishlamaydi. Birorta yaqini ham yo'q. Erta-yu kech shu bilan ovoraman. Seniki endi ortiqcha, bor boshimni qotirma. Pulni beraman deyapti-ku. Ishonmasangiz unga men kafil bo'laman. Agar pulni bera olmasa, unda o'zim beraman. Demak, uni advokati bo'lasan, shundaymi? Mardlik nimaligini tushunmas ekansan. Pulni mendan olasan.